الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ये आयत जो मैंने तिलावत की हैं men tilovat qilgan oyatlar Baqara surasidan bo'lib, ularda moliyaviy qurbonlik haqida bayon etilgan. Tarjimalari quyidagichadir. Alloh yo'lida mollarini sarf qiladigan zotlarning misoli 7 ta boshoqni o'stiradigan va har boshoq
yuztadan dondan iborat bo'lgan urug'ga o'xshaydi va Alloh istagan kishi uchun bundan ham ko'paytirib beradi va Alloh kenglik ato etguvchi va doimiy bilguvchidir. Alloh yo'lida mollarini sarf qiladigan, so'ngra sarf qilgani ketidan minnat qilib yoki ozor berib yurmaydiganlar, ular uchun ajrlari Parvardigori huzuridadir va ularga hech qanday xavf bo'lmaydi va na ular g'amgin bo'ladilar. Allohning roziligini istab turib, o'z nafslarini quvvatlantirish maqsadida sarf qiladigan kishilarning misoli tepalik joyida joylashgan bog'ning misoli kabidir. Unga jala quysa, u 2 barobar ko'p meva beradi va agar unga jala quymasa, u holda shabnamning o'zi ham yetarlidir. Va Alloh qilayotgan ishlaringizni teran kuzatguvchidir. Shayton sizlarni kambag'allikdan qo'rqatadi va sizlarni fahish ishlarga buyuradi. Alloh esa sizlarga o'z huzuridan mag'firat va fazl-u karamni va'da qiladi va Alloh kenglik ato etguvchi va doimiy bilguvchidir. Ularni hidoyat qilish senga farz emas, lekin Alloh taolo o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladi va mol mulkingizdan nimaiki sarf qilsangiz, u o'zingiz uchundir. Holbuki sizlar faqat Allohning roziligini istash maqsadida sarf qilasizlar va molingizdan nimaiki sarf qilsangiz, u sizlarga to'la to'g'iz qaytariladi va hargiz sizlarga bironta nohaqlik qilinmaydi. O'z mol mulklarini kecha-yu kunduz pinhona va oshkora sarflaydigan zotlar, ularning ajrlari Parvardigori huzuridadir va ularga hech qanday xavf-xatar bo'lmaydi va na ular g'amgin bo'ladilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom moliyaviy qurbonliklarni zikr etib bir o'rinda shunday deydilar: Men sizlarga Alloh taolo yo'lida sarf qilinglar deya qayta-qayta ta'kidlayman. Bu Alloh taolaning buyrug'i asosidadir. Islom boshqa muxolif dinlarning o'ljasiga aylanmoqda. Ular islomning nom nishonini ham o'chirishni xohlaydilar. Ahvol shu darajaga yetgan bo'lsa, unda biz islomni rivojlantirish uchun hech bir chora tadbir qilmaymizmi? Alloh taolo ana shu maqsad uchun bu jamoatni tuzgan. Demak, uning rivojlanishi uchun harakat qilish Alloh taolaning buyrug'i va irodasiga bo'ysunishdir. Kimda kim Alloh taolo uchun bersa, men unga ko'p marotaba ko'proq barakat aytaman. Dunyoning o'zida ko'p narsalarni topadi. O'lganidan so'ng oxiratdagi mukofot, ya'ni qanchalik rohat farovonlikda bo'lishini ham ko'rib oladi degan va'dalar Alloh taolo tomonidandir. Hazrat Masih Maud alayhissalomga Alloh taolo ixlosmand kishilardan iborat bir jamoatni ato etdi. U jamoat u zot alayhissalomning gaplarini tinglab, bunga bo'ysunib qurbonliklar qilishdi. Chunonchi bu qurbonliklar to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: Jamoatimizning aksar qismi kambag'allardan iborat. Biroq Alloh taolaga shukronalar bo'lsin kim kambag'allarning jamoati bo'lishiga qaramay, men kuzatamanki, ularda sidq va hamdardlik bor. Ular islom ehtiyojlarini tushunib turib, u uchun qo'lidan kelgancha sarf qilishdan qaytmaydilar. Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalom tuzgan jamoat a'zolari faqat u zot alayhissalomning hayotliklaridagina qurbonliklar hamda ixlos va vafosini oshirmay, Alloh taolo o'z va'dasiga ko'ra bugundan taxminan 130 yil muqaddam tuzgan jamoatga
Yoz 30 yıl o'tgandan so'ng ham shunday qurbonliklar qilguvchi ixlosmandlar ato etib turgan va ato etib turmoqda. Ular din uchun o'z imkoniyatlariga yarasha, ba'zida esa o'z imkoniyatlaridan ko'proq qurbonliklar qilmoqdalar. Ular Alloh taolo Qur'oni Karimda aytib bergan me'yorlarga to'g'ri kelmoqda hamda Qur'oni Karimdagi va'dalardan ulush olishmoqda. Ushbu darajalar Alloh taolaning fazl marhamati bilan bugun faqatgina Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalom orqali tuzgan jamoatdagina ko'zga tashlanadi. Ushbu davrga tegishli ba'zi voqealarni taqdim etaman. Bu voqealar biz dinni dunyodan ustun tutgan holda o'z mol davlatimizni taqdim etish uchun doimo tayyormiz degan ahadga vafo qilayotgan dunyoning turli mamlakatlarida yoyilib ketgan kishilarnikidir. Chunonchi birinchi voqea Kamerun mamlakatidandir. U yerdagi mahalliy da'vatchi deydi: biz g'arbiy hududdagi Marta nomli jamoatga Tahrika Jadid chandasi uchun borganimizda qishloq raisi Saham Usmon sohib qishloq odamlarini yig'ib shunday dedi: jamoatning mahalliy da'vatchisi Tahrika Jadid chandasi uchun kelgan. Barcha bu moliyaviy qurbonlikka hissa qo'shsin. Zero bundan 2 yil muqaddam men yolg'iz yoki men bilan 2-3 kishi masjidda namoz o'qirdik. Biroq bu qishloqdagi kishilar Ahmadiyya jamoatini qabul qilgandan so'ng masjidimiz namozxonlar bilan to'la boshlagan. Ba'zida namozxonlar uchun ichkarida joy bo'lmagani bois tashqarida namoz o'qishga to'g'ri keladi. Bu o'zgacha o'zgarishlar faqat Ahmadiyya jamoatining bu yerga kelish sabab yuz bergan. Shuning uchun jamoatning har bir chaqirig'iga hissa qo'shishimiz lozim. Bu inqilob Ahmadiyat orqali yuz bermoqda. Ular ibodatlarda ham, moliyaviy qurbonliklarda ham olg'a qadam tashlamoqdalar. Bu nihoyatda ajoyib inqilobdir. Bu narsa ibodatlarga e'tiborlari oz bo'lgan hamda moliyaviy farovonliklari bo'lishiga qaramay, moliyaviy qurbonlikka e'tiborlarini ozroq qaratuvchi eski Ahmadiylarning e'tiborlarini ham tortadigan jihatdir. Kamerundagi yana bir mahalliy da'vatchi Abu Bakr shunday deydi: Kamerunning shimol tomonida joylashgan Madibu nomli jamoatda Tahrika Jadid chandasi uchun chaqiriq tashlagani borgan edik. Biz yangi bayt qilganlarga uyma-uy borib chanda to'g'risida chaqiriq tashladik. Shunda bir Usmon nomli Ahmadiy: sizlar o'tgan safar chanda uchun chaqiriq tashlab ketganlaringizda men 10,000 frank sifa to'layman deb niyat qilgan edim. Bir necha kunlar o'tgandan so'ng o'g'lim: men boyxonaga ishlagani intervyuga boraman. Biroq u uchun katta pul kerak dedi. U yerda ham 3-dunyodagidek ishga kirish uchun boshliqlarga biroz uzatish kerak bo'ladi. Men o'z o'g'limga dedim: men kambag'al kishiman. Men shuncha katta pulni yig'a olmayman. Menda faqat 10,000 frank sifa bor. Men uni ham Tahrika Jadid chandasiga to'lash uchun va'da berganman. Shuning uchun sen borib ishga kirish uchun intervyu ber. Alloh taolo senga yordam beradi. Usmon sohib deydi: men mazkur pulni chandaga berib qo'ydim. Bir necha kun o'tgandan so'ng o'g'lim shahardan men intervyudan o'tdim hamda ishga joylashdim deb qo'ng'iroq qildi. Alloh taolo boshliqning qalbini yumshatib qo'ydi. Pul uzatadiganlarga ish topilmadi. O'g'liga otasining duolari, yaxshi niyati hamda qurbonligi tufayli Alloh taolo ishga kirishga sharoitlar yaratib berdi. Gambiya jamoatining amiri yozadi: biz Niamey rayonidagi bir qishloqda Tahrika Jadid chandasi uchun tadbir o'tkazib, ularga zamon xalifasi barcha yangi bayt qilganlar bu chaqiriqqa hissa qo'shsinlar
deb marhamat qilganlar dedik. Chunonchi u yerdagi mavjud bo'lgan barcha kishilar chandani to'lab qo'ydilar. Bir ayol kishi Jovoy xonim shunday dedi: men tadbir mobaynida 20 dilasi chandani ado etgan edim. Unda faqat 20 dilasi bor edi. U uni og'ir vaziyat uchun saqlab qo'ygan edi. Mazkur xonim davom etib deydi: men uyga yetib borganimda bir mehmon 500 dalasi sovg'a qilib berdi. Chunonchi u xonim keyingi kuni ertalab yana masjidga kelib 50 dilasini chandaga to'lab qo'ydi. Yana deydi: menga bu pul chandaning barakasi tufayli topildi. Alloh taolaning qaytib berish va'dasi ham ularning iymoni hamda ishonchini rivojlantirmoqda. Garchi u Alloh taolo menga qaytarsin deb bermagan edi, biroq Alloh taolo qarzni olib qolmadi. Yana Benindagi Biyogo hududi da'vatchisi yozadi: bu shahardagi jamoat moliyaviy kotibining ro'zg'or tebratishi uchun odamlar tashiydigan uch g'ildirakli motosikl yagona vosita edi. U o'g'irlandi. Afrikada umuman qaysi narsa o'g'irlansa, uning topilishi amri mahol bo'ladi. Uning tanish bilishlari u bilan uchrashgani kelganda, o'g'rilikni eshitib, o'z hamdardligini bildirganda, u men Alloh taolaga to'liq ishonaman, zero men kambag'al kishiman. Bu motosikl orqali ro'zg'or tebratib, bolalarim qornini to'yg'azaman. Chandamni vaqtida to'layman. Ehtimol birovning menga qaraganda ko'proq ehtiyoji bor edi. Shuning uchun Alloh taolo u kishi uchun vaqtinchalik sharoitlar yaratib berdi. Toki u o'z ehtiyojlarini qondirib, menga qaytib berib qo'ysin. Bu kishining Alloh taolaga tavakkul darajasi ham ajoyibdir. Bu so'zlarini eshitib, odamlar o'g'rilik orqali bu kishiga og'ir musibat tushgan, shuning uchun biroz aqldan ozdi deb o'ylashar edi. Nima bo'lsa ham, u mamlakat qonuni taqozosini amalga oshirish uchun politsiyaga xabar qilib, uyida sokingina o'tirib oldi. 2 hafta o'tgach, motosikl orqali odam tashiydigan qo'shnisi unga telefon qilib, men motosiklingni bir joyda ko'rdim, biroq uning rangi o'zgartirilgan dedi. Chunonchi politsiyaga xabar qilinganda, mototsiklning ikkala egasi haqiqiy hujjatlarni olib, politsiya xonaga kelishga buyurildi. Taftish qilinganda, o'g'rining hujjatlari soxta chiqdi. Politsiya u kishiga 2 kunda mototsiklning ta'mir ishlarini qildirishni, rangini ham eski holatiga aylantirib, egasiga topshirib qo'yishni buyurdi. Shunday qilib, mototsikl unga qaytarildi. U kishi mototsiklni olib darhol targ'ibot uyiga kelib, to'liq voqeani aytib berdi. Yana dedi: Tahrika Jadid chandasini hali to'lashim kerak. Men ishlagani ketyapman. Bu hafta qancha pul topsam, uni chandaga to'layman. Zero chandaning barakasi sabab bu mototsikl menga qaytarilgan. Chunonchi u kishi bir haftada 12,000 frank sifa ishlab, Tahrika Jadid chandasi uchun to'lab qo'ydi. Bu ham Alloh taolaga tavakkul hamda iymonining ajoyib misolidir. Hindistondan Tahrika Jadid chandasi bo'yicha nazoratchi Shahob sahib deydi: Chanta Gunta nomli jamoatdagi Sofiya ismli qiz o'z akasi orqali shunday deb xabar jo'natdi: Men yoshligimda onam bilan jalsalarga borar edim. Ulamolar nutqlarida Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhuning Tahrika Jadidga asos solib, moliyaviy qurbonliklarga chaqira tashlaganlarida ko'pgina ayollar o'z taqinchoqlarini Huzur roziyallohu taala anhu xizmatlariga taqdim etishgan edi deb eshittar edim. Men iymonni kuchaytirguvchi bu voqealarni eshitganimda mening qalbimda ham koshki edi, menda ham taqinchoqlar bo'lganida men ham uni Tahrika Jadid chandasi uchun berib qo'yar edim degan istak paydo bo'lar edi. Biroq kambag'allik bois men uchun bu ish qiyin edi.
Ammo endi onam vafotidan so'ng 20 gram oltin taqinchoqlari merosdan menga tegdi. Men uni taqdim etaman. Zero bilmayman bundan so'ng bu oltin taqinchoqlar menda bo'ladimi, yo'qmi? Nazoratchi kishi unga ko'p tushuntirdi. Boshqa kishilar ham unga sen hali turmushga chiqasan, senga taqinchoqlar kerak bo'ladi deb tushuntirdilar. U aytgan gapida turib olib 20 gram oltinga teng mablag'ni Tahrika Jadid chandasiga to'lab qo'ydi. Men o'tgan juma Amerikada bu narsani aytgan edim. Ko'pincha aytib turamanki, kambag'allar qurbonliklar qilmoqdalar. Biroq boy badolat kishilar o'z ahvollariga nazar solib, chanda bo'yicha Alloh taolo xohlagan me'yorlari bormi yoki yo'qmi deb tekshirib chiqishlari kerak. Alloh taolo bu me'yorlarni qabul ham qiladi. Yana Hindistondan Tahrika Jadid chandasi bo'yicha nazoratchi Karnatak viloyatidan yozadi. Bir kishi Tahrika Jadidga hali 2,5 ming rupiya to'lash lozim edi. Unga Tahrika Jadid yili yakunlanishiga oz kun qoldi. Chandangasini to'lab qo'ying deb iltimos qilindi. Shunda mazkur kishi dedi, yomg'irlar sabab 3 oydan beri ish umuman to'xtab qolgan. Daromadimga ham hech qayerdan umid yo'q. Nazoratchi davom etib deydi. Men unga to'lashga niyat qilib olib, Alloh taoladan so'rang dedim. Bu so'zlarni ayta turib men keyingi bir qishloqqa o'tib ketdim. Kechki payt boshqa joylardan qaytib kelganimda boyagi kishi o'zi targ'ibot uyiga kelib, to'liq chandani ado etdi. Men undan bu darhol qanday bo'lib qoldi deb so'radim. U dedi, bu niyat hamda chanda berishning barakasidir. Shuningdek Alloh taolaning marhamatidir. Men duo ham qildim. Bir kishi menga biroz qarzimni berishi kerak edi. Men bir necha oylardan beri uning oldiga borib kelar edim. Ammo u bermas edi. Bugun u kishi to'sadan uyimga kelib, qarzimni qaytarib berdi. Musa nomli mahalliy da'vatchimiz Tanzaniyadan yozadi. Darussalom jamoatidan nihoyatda samimiy bir Ahmadiy do'stimiz jamoat ishxonasida xizmat qilmoqda. U har yili o'zi va oilasining Tahrika Jadid va Vaqfa Jadid chandalarini Ramazon oyidan oldin to'lashga harakat qiladi. Ammo bu yil uydagi sharoitlar bois va'da qilgan chandani to'lay olmay nihoyatda tashvishlanib yurgan edi. Oxir oqibat Alloh taolaga u qandaydir yo'l paydo qilsin deb duo qildi. Hayit payti jamoat tomonidan jamoatga xizmat qiladigan barcha xodimlarga hayitlik beriladi. U men hayitda to'pladigan hayitlikni chandaga berib qo'yaman, o'z ehtiyojlarimni qondirmayman dedi. U hisob kitob qilib ko'rsa, hayitda to'pladigan hayitlikni chanda qilib to'lagandan so'ng ham chandadan biroz qarz qolib ketar edi. U Alloh taolo qandaydir sharoit yaratib bersin, toki men qilgan va'dim bo'yicha chandani to'lab qo'yay deb duo qildi. Chunonchi u kishi deydi, bu safar berilgan hayitlik oldingiga nisbatan ko'proq edi va u kishi barcha chandalarini to'lab qo'ydi. Moskvadan da'vatchimiz Rizvi sohib yozadi. Yangi bayat qilgan do'stimiz Dadam sohib Rossiyaning uzoq hamda uncha rivojlanmagan Buryatiya nomli hududida istiqomat qiladi. U 2017-yili Ahmadiyatni qabul qilishga imkoniyat topgan. Bu kishi joriy yil mart oyida bir hafta uchun Ahmadiy birodarlar bilan uchrashgani hamda ta'lim tarbiya olgani Moskvaga keldi. Bu kishi kambag'al oiladan bo'lib, ba'zida moliyaviy qiyinchilikka ham duch keladi. Moskvada istiqomat qilish mobaynida xufton namozidan so'ng suhbat qurib, unga jamoatning moliyaviy tizimi hamda uning barakalari to'g'risida batafsil aytib berildi. Yana biroz chanda berishga ham chaqiriq tashlandi. Uning cheklangan sharoitlari hamda og'ir ahvoli bois agar u kishi 50 rubl chanda ham berib qo'ysa,
katta qurbonlik bo'ladi deb o'ylagan edim. Keyingi kuni bomdod namozidan so'ng Tahrika Jadid va Vaqfa Jadid chandasi uchun 2000 rubl berib qo'ydi. Yana dedi, buni mendan qabul qilib olinglar. Yana men nega oldin chanda bermadim? Men shuncha muddatdan beri Ahmadiy bo'lganman deb qayta afsuslanar edi. Da'vatchiga ko'ra, uning sharoitlariga qaraganda bu juda katta qurbonlik edi. Kishilarning qurbonlik me'yorlari ana shudir. Bu kishilar to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalom ularning ixlos va vafosini ko'rib inson hayratga tushadi deb marhamat qilgan edilar. Yana Moskvadan da'vatchimiz yozadi. Moskva jamoatining bir a'zosi uzoq muddatdan beri Moskvada turli ishxonalarda ishlab turgan. Bu kunlarda ishlab yurgan joyi to'g'risida u shunday hikoya qilib berdi. Bu yerda intervyu berganimda rahbar menga shunday dedi. Bu yerda oylik ko'paytirilmaydi. Doimo belgilangan oylik bilan kun kechirasiz. Shuning uchun agar bu oylikni ma'qul deb topsangiz, ishga joylashing. Aks holda joylashmay qo'yavering. Men ishga joylashib oldim. Biroz vaqt o'tgach, Tahrika Jadid va Vaqfa Jadid chandalari to'g'risida jamoat tomonidan o'rtaga chaqiriq tashlandi. Men bu chaqiriqlarga muntazam chanda bera boshladim. Biroz vaqt o'tgach, ishxona ma'muriyati meni chaqirib, hech qanday zohiriy sababsiz 5000 rubl oyligimga yana 5000 ni qo'shib qo'ydi. Biroz muddat o'tgach, ma'muriyat meni yana chaqirib 2000 rubl maosh qo'shib qo'ydi. Shunda men bunga ishondimki, bu narsa faqatgina Alloh taolo yo'lida moliyaviy qurbonlik natijasidir. Aks holda dunyoviy jihatdan hech qanday sabab yo'q edi. Men bir g'ayri ahmadiy kishiga bu narsani aytib bersam, u buni tushunmadi. Biroq Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga iymon keltirgan kishi bu Alloh taolo o'z fazl marhamati bilan hech qanday dunyoviy sababsiz o'z yo'lida qurbonlik tufayli bu barakalarni ato etgan deb yaxshi tushunib oladi. Benindagi Alada hududining da'vatchisi yozadi. Bu hududdagi Fonji nomli bir jamoatda Alloh taolaning marhamati bilan jamoat tomonidan masjid ham qurilgan. U yerdagi jamoat prezidenti temirchi bo'lib ishlaydi. Tahrika Jadid chandasiga ko'proq hissa qo'shish uchun uni rag'batlantirganida u yana mablag' berishga va'da qilib oldi. Ammo deydi, hozircha ish yo'qligi bois yelkam tor. Shundan so'ng prezident sohib qo'ng'iroq qilib, men 10,000 frank sifa chanda bermoqchiman, chek yozib bering dedi. Mazkur kishi yana deydi, men yana chanda berishga va'da qilganimda Alloh taolo katta fazl marhamat ko'rsatdi. Menga ish topildi. Shuning uchun chanda bergan ketyapman. Da'vatchimiz deydi, bu mablag'ni to'lagach 15 kundan so'ng u kishi yana qo'ng'iroq qilib shunday dedi. Alloh taolo katta fazl marhamat ko'rsatdi. Menga ko'p ish topildi. Endi qo'rqayapman. Bularni o'z vaqtida bitirib olamanmi, yo'qmi? Juda katta ish topilgan edi. Bu faqatgina Alloh taolo yo'lida moliyaviy qurbonlik qilish tufaylidir. Boshqacha aytganda, Alloh taolo o'z va'dasiga muvofiq bir necha marotaba ko'paytirib ato etmoqda, yana darhol ato etmoqda. Mali davlatidan da'vatchimiz yozadi. Seygo nomli hududidan bir ko'zi ojiz ayol biroz chandani yubordi. Shu bilan birga kelgusida har oy o'z chandamni targ'ibot uyiga jo'nataman deb xabar ham jo'natdi. Ba'zi kishilar e'tiborini Alloh taolo o'zi ham qurbonlikka tortadi. U ayoldan buning sababi so'ralganda shunday dedi: 2 kun oldin men tushimda uxlayotgan edim. Hazrat Masih Maud alayhissalom meni uyg'otib, chandani to'lashni tavsiya qilmoqdalar. Chunonchi men tushimda uyg'onib, targ'ibot uyiga bordim.
va 5000 frank sifa to'ladim. So'ngra uyg'onib ketdim. Burkina Fasodan da'vatchi Muborak Munir sahib yozadi. Igo jamoatidan beri Xilosmand Ahmadi Ibrohim Hoji sahibning 2 farzandi uzoq muddatdan beri betob edi. Ko'p muolajalar qildirgan, biroq tuzalmagan edi. Bir kuni mahalliy da'vatchimiz uning e'tiborini moliyaviy qurbonlikka tortganida u o'z imkoniga yarasha chanda to'ladi. Yana "Ey Alloh, qurbonliklarimni qabul qilgin, farzandlarimga tezroq sog'lik ato etgin" deya duo qildi. Da'vatchimiz davom etib deydi: "Sanoqli kun o'tganidan so'ng Alloh taolo fazl marhamati bilan bolalarning sog'ligi ancha yaxshilana boshladi. Bir bolasi sog'ayib ketdi, ikkinchisi ham ancha shifo topib kelmoqda. U kishi shu narsaga ishonadiki, Alloh taolo uning qurbonliklarini mustajob qilib, bu barakani ato etdi." Burkina Fasodan Bobo shahrining vasiyat bo'yicha kotibi deydi: "Men vasiyat chandasini har oy to'lab qo'yar edim, biroq Tarika Jadid hamda Vaqfa Jadid chandasini gohi-gohida kechiktirib qo'yar edim. Bir marta u kishi mening xutbamni eshitgandan so'ng qalbida men barcha chandani yil yakunlanishidan oldin to'lab qo'ya qolay degan o'y tug'ildi. Chunonchi u kishi chandani to'lagandan so'ng tushida bir oq libos kiygan kishi unga kalit tutkazayotganini ko'rdi. Mazkur kishi deydi: "U payt men tushimni tushunmadim. Biroq bir necha kunlardan so'ng hokim tomonidan menga siz hajga tayyorlaning, men barcha xarajatlaringizni ko'taraman degan xabar kelib qoldi. Shunday qilib Alloh taolo moliyaviy qurbonlik natijasida haj qilishga saodat ato etdi." Germaniyadan Tahrika Jadid bo'yicha kotib yozadi: "Bokan nomli jamoatda bir kishi Tahrika Jadid chandasiga 900 yevro qo'shdi. Bu kishi hikoya qilib shunday deydi: "Men va'da qilgan kunining ertasiga ishxonamga borsam, boshliq shunday dedi: "Men oyligingizga 100 yevro qo'shib qo'ydim. Fevraldan oktyabrgacha barchasi 900 yevro bo'ldi." Bu kishi davom etib deydi: "Men bunga ishonar edimki, Alloh taolo sharoitlar yaratib beradi. Biroq Alloh taolo 24 soat o'tishiga ham yo'l qo'ymay sharoitlar yaratib beradi deb bilmas edim." Germaniyadan Tahrika Jadid kotibi shunday deydi: "Bir do'stimiz o'zining siyosiy panoh so'rash vaziyatida qiynalayotgan edi. Tahrika Jadid bo'yicha moliyaviy qurbonlikka uning e'tibori tortildi. Bu kishi bir necha kunlardan so'ng uchrashganda deydi: "Sizlar e'tiborimni tortganingizda men Tahrika Jadid chandasi uchun 100 yevro to'lashni va'da qilgan edim. Ammo u payt menda 20 yevro bor edi. Chunonchi men 20 yevroni o'sha zahoti to'lab qo'yib, uyga ketib qoldim. Uyga yetib borgach, men oldin ishlab turgan joyimdan sizning hisobingizda biroz pul ko'rinayapti, uni kelib olib keting degan qo'ng'iroq bo'ldi. Men 300-400 yevro bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Biroq u yerdan qancha mablag' berilgan bo'lsa, men uni sanamay cho'ntagimga solib qo'ydim. Eng birinchi men Tahrika Jadid chandasiga qolgan 80 yevroni to'ladim. So'ngra boshqa ehtiyojlar uchun mablag' ajratdim. Undan keyin ham biroz mablag' ortib qoldi." U kishi yana davom etib deydi: "Men hisob-kitob qilib ko'rsam, u yerdan menga 1000 yevro berilgan ekan. Men 100 yevro to'lashga va'da qilgan edim. Alloh taolo uning evaziga 10 marotaba ko'prog'ini ato etdi. Men oldin shunday voqealarni eshitib, Alloh taolo o'z bandalari bilan shunday muomala qiladimi deb o'ylar edim. Biroq o'zim tajribamdan o'tkazib ko'rdim." Kod Divuardan da'vatchimiz yozadi: "Men Tahrika Jadid chandasi bo'yicha yangi bayt qilganlar jamoatiga bordim. Ular 1 yil oldin bayt qilib jamoatga qo'shilgan edilar. Bu qishloqda Tahrika Jadidning ahamiyati to'g'risida nutq qilinib, uning maqsadlari bayon etildi. Yana ularga zamon xalifasining buyruqlari shuki, barcha kishilar bunga qatnashsinlar deb aytildi.
keyingi kuni bomdod namozidan so'ng jamoat a'zolari imkoniyatlariga yarasha chanda bera boshlashdi. Masjid imomi ham bu ezgu amalga hissa qo'shib, o'z oilasi tomonidan ham Tahrika Jadid chandasini to'ladi. So'ngra uning 6 yashar o'g'li o'z otasidan 100 frank sifa olib kelib, bu mening chandamdir deb berdi. Da'vatcha davom etib deydi: bizga bu yosh bolaning qilgan ishi nihoyatda yoqdi. Zira u yoshligidayoq moliyaviy qurbonlik uchun zavq shavqini ko'rsatdi. Alloh taolo bu yangi bayt qilganlarning qurbonliklarini mustajob qilib, din va dunyodagi xayrliklarni ato etsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qilganlar: bir marta bir mulla masjidda moliyaviy qurbonlik uchun chaqiriq tashladi. Uning zavjasi ham u yerda o'tirgan edi. U ma'ruzani eshitib qattiq ta'sirlandi. U uyiga borib, o'zining taqinchoqlarini olib masjid uchun berib qo'ydi. Shunda mulla dedi: bu chaqiriq boshqa kishilar uchun bo'lib, siz uchun emas edi. Siz qurbonlik qilmay qo'yavering. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom paydo qilgan jamoatlarida imom o'zi ham, farzandlari ham jo'shqinlik bilan o'z hissasini qo'shmoqdalar. Indoneziyadan bir misol bor. U yerdagi Sofiya xonim yozadi: men 2014-yili nasroniylikdan voz kechib, bayt qilib jamoatga qo'shilgan edim. Bayt qilganimdan so'ng nasroniy oilam tomonidan qarshilik boshlandi. Ular meni haqoratladilar, meni xorladilar. Uydagilarim meni oilasidan hisoblashmasdilar. Biroq jamoat menga ko'p mehr muhabbat ato etdi. Men bir Ahmadiga turmushga ham chiqdim. Biroz muddat o'tgach, turmush o'rtog'im mashinasi halokatga uchradi. Turmush o'rtog'imning chap oyog'ining suyuklari sinib ketdi. U payt men 4 oylik homilador edim. Ushbu asnoda Tahrika Jadidning yangi yili boshlanmoqda edi. Men o'z erimdan va'daga qancha mablag' yozdirib qo'yay deb so'rasam, u nihoyatda ishonch bilan 500 ming Indoneziya rupiyasini yozdirib qo'ying, zero keyingi yili menga ish topilib qoladi dedi. Indoneziya puli qadri pastroq, biroq u yerdagi yashovchilar uchun bu pul ham katta ahamiyatga ega. Bu ayol deydi: men nihoyatda hayratlandim. Zero hali u tayoqchalarga suyanib yurar edi. Bunday ahvolda qanday ish topilishi mumkin? Qisqasi men uning aytgani bo'yicha va'dani yozdirib qo'ydim. Vaqt nihoyatda tezlik bilan o'tib ketdi. Biz bilmay ham qoldik. Yil yakunlashiga oz qolgan edi. Erim hali ham ishsiz. Chandani qanday to'laymiz deb qattiq tashvishlandim. Ushbu tashvish payti Alloh taolaga duo qildim. Shunda Alloh taolo o'z qudratini ko'rsatdi. Erimga bir xususiy firmada yaxshi ish topilib qoldi va biz qilgan va'daga muvofiq 100% chandani to'lab qo'ydik. Yana Indoneziyadan Vardi xonim yozadi: o'tgan Ramazonda oilamiz bir og'ir vaziyatga duch kelgan edi. Qaynotim betob bo'lib qolib, uni shifoxonaga yotqizdik. Bir oy shifoxonada muolaja qilindi. Ushbu asnoda uning ahvoli yanada yomonlashganda reanimatsiyaga yotqizildi. Hayotda qolishiga umid oz edi. Ushbu vaziyatda zamon xalifasining Tahrika Jadidning barakalari to'g'risidagi juma xutbalari yodimizga tushdi. Chunonchi biz barcha uydagilar birgalashib, biz Ramazon oyidagina Tahrika Jadid chandasini to'lab qo'yamiz deb qaror chiqarib, to'lab qo'ydik. Ular menga ham duo uchun xat yozib qo'ygan edilar. Alloh taolaning fazl marhamatlari hamda duolar va qurbonliklar natijasida qaynotim sog'aya boshladi. Bir necha kun o'tgach, doktor unga uyiga qaytishga ruxsat berdi. Uyga yetib borgach, qo'shnilar uning sog'ayib ketishini ko'rgach, hayratlanib, qattiq xasta bo'lib, o'limga yaqinlashgan kishi qanday sog'ayib ketishi mumkin dedilar. Angliyadan markaziy Birmingham jamoatining prezidenti yozadi: biz Tahrika Jadid chandasi bo'yicha belgilab olgan mablag'ga 1,5 ming funt yetmasdi. Hisob kitobni yakunlashga bir necha soatlar qolgan edi. Bir necha jamoat a'zolariga yana chanda uchun chaqiriq tashlandi.
bir kishi avval 2400 funt chandasini to'lab qo'ygan edi. U kishi bu mablag'ni, ya'ni 1,5 funtni men berib qo'yaman dedi. O'sha payt u kishi xorida edi. U yerdan internet orqali chandani to'lab qo'ydi. U 1,5 funt to'lagan kunning ertasi soliq bo'limidan unga 6000 funt qaytib berib qo'yildi. Alloh taolo unga darhol 4 karra ko'paytirib berib qo'ydi. Kambag'allarning qurbonliklari hamda Alloh taolaning ular bilan hayratlanarli muomalasi to'g'risida Burundi mamlakatidan mahalliy da'vatchimiz yozadi. Men o'tgan yili Gahanga nomli bir yangi jamoatga ish safar bilan bordim. U yerda bir yangi bayt qilgan do'stimiz Mas'udi sohibga Tahrika Jadid chandasi bo'yicha aytib berdim. Mas'udi sohib dedi: "Menda hech narsa yo'q. Biroq uyimizda bir mevali daraxt bor. Men uning mevasini sotib chandani ado etib qo'yaman. Oldingi davrlarda qilinadigan qurbonliklar namunalari hozir ham ko'zga tashlanadi." Mahalliy da'vatchi davom etib shunday deydi: "Chunonchi Mas'udi sohib 1-2 kun ichida uning mevasini 1000 Burundi frankiga sotib, to'liq pulni chandaga to'lab qo'ydi." Keyinchalik u kishi shunday hikoya qilib berdi: "Men mevani sotib chandani to'lagan edim. Shu sababdan ko'proq baraka qo'shildi. Endi bu daraxt oldingiga nisbatan ko'proq meva hosil berdi. U meva 40-45 ming Burundi frankiga sotildi." Kongo Brazzaviliyadan mahalliy da'vatchimiz yozadi: "Moavili ismli do'stimiz bolasi ko'pdan xasta edi. Chanda to'g'risida aytib bergani uning oldiga borganimizda u chandani to'lab, "Ey Alloh, bu chandaning barakasi tufayli farzandimga shifo ato etib qo'ygin" deya duo qildi. Mazkur kishi bir necha kunlardan so'ng farzandimning sog'lig'i yaxshilanib qoldi. Men o'zim ham qanday qilib Alloh taolo duoimizni qabul qiladi, yana arzimagan moliyaviy qurbonliklarimizni ham qabul qiladi deb hayron qoldim. Kanadadan Tahrika Jadid bo'yicha ayollar kotibasi yozadi: "Bir singlimiz o'zi haqida shunday hikoya qilib berdi. Erim Tahrika Jadid chandasini to'lagani $1000 yozdirgan edi. Biroq ko'p vaqtdan beri ishsizligi tufayli to'lay olmagan edi. Yil yakunlanishiga bir hafta qolganda moliyaviy kotib chanda olgani bizning uyimizga keldi. Erim ichkariga kirib, menda hech narsa yo'q, endi nima qilaylik dedi. Shunda men dedim, uni quruq qo'l bilan qaytarmaslik lozim. Menda ozgina tejab qo'ygan pul bor. Undan $1000 to'lab qo'ydik. Chandaning barakasi tufayli o'sha haftada erimga $7000 maoshli ish topildi." Côte d'Ivoire'dan da'vatchimiz yozadi: "San Pedro nomli shaharda bir 14 yashar bola yashaydi. Otasi o'z o'g'liga bir uy ishini buyurganda, u javoban dedi: "Men Atafalul Ahmadiya uyushmasida moliyaviy kotib sifatida chanda yig'aman. Men o'zim hozirgacha chandani to'lamaganman. Zero boshqa kunlarda maktabga boraman. Shuning uchun men bugun biror dalaga borib ishlamoqchiman, toki uning evaziga qancha pul topilsa, undan chandani ado etib qo'yay." Shunda otasi o'g'liga dedi: "Men sening o'rningga chandani ado etib qo'yaman." Shunda o'g'li dedi: "Da'vatchimiz bolalar o'z cho'ntagidan chandani ado etsinlar deb aytgan edi. Biroq shu safar men o'z cho'ntagimdan to'la olmaganman. Shuning uchun men xohlaymanki bugun ishlab evaziga topilgan pulni chandaga to'lib qo'yayin." Chunonchi mazkur bola ishlab topgan pulidan chandani ado etdi. Shunday qilib Alloh taolo uzoq joylarda yashaydigan yosh bolalarda ham shunday o'ylarni tug'dirmoqda. Germaniyadan Tahrika Jadid kotibi deydi: "Kil jamoatidagi bir ayol dedi, mening onam Pokistonning Kalsiya Bhatiya qishlog'idan bo'lib, maktabda o'qituvchi bo'lib ishlar edi. Ko'p moliyaviy qurbonliklar qilar edi. Hayit kelganda ota-onalar farzandlariga yangi kiyim sotib olib berardilar. Ammo onam Ramazon oyida Tahrika Jadid chandasini 100% to'lab, duo uchun jo'natiladigan ismlar ro'yxatiga kirishga harakat qilar edi. Ko'pincha u qarz olib, chandani to'lab qo'yar edi. Qarzni keyinchalik uzar edi.
Ispaniyadagi bashorat masjidi uchun chaqiriq tashlanganda onim o'zining barcha tilla taqinchoqlarini berib qo'ydi. Shu sabab qayn qarindoshlar tomonidan ham ba'zi salbiy gaplar eshitishga to'g'ri keldi. Mazkur ayol davom etib deydi: u bolaligimdagi davr edi. O'zini qiynab shunday qurbonlik qilmaslik kerak deb o'ylar edim. Ushbu mafkura mening miyamga singib ketgan edi. O'tgan yili Tahrika Jadid to'g'risida chaqiriq tashlanganda men onimdek barcha narsalarni taqdim etmayman deb o'ylab, zohiran donalik qilib 30-35 yevroni yozdirib qo'ydim. Biroq Alloh taolo tomonidan shunday ahvol yuz berdiki, biroz muddat o'tgach mening bo'ynimda 2 shish paydo bo'ldi. Bundan men o'ta qattiq qo'rqib ketdim. Doktorlar jarrohlik amaliyotini tavsiya qildi. O'sha payt menga taqinchoqlarim ham yoqmasdi, kiyim-kechaklarim ham. Bir kuni men huzurning bir xutbalarini eshitdim. Unda ayollarning moliyaviy qurbonliklari tilga olingan edi. Zamon xalifasining ushbu xutbalarini eshitib, men barcha tilla taqinchoqlarimni Tahrika Jadid chandasiga to'lab qo'ydim. Shundan so'ng men yana doktorga borsam, doktor bu shishlar zararsiz ekanligini aytdi. U ayol deydi: Alloh taolo meni bu qo'rquvdan qutqardi. Alloh taolo meni takabburligim bois jazolagan edi. Chunonchi endi qalbimda shunday badgumonliklar yo'q. Turmush o'rtog'im bir restoranda ishlagani bois chanda berishi taqiqlangan edi. Men Alloh taolo turmush o'rtog'imga yaxshi ish ato etsa 500 yevroni Tahrika Jadid chandasiga to'lab qo'yaman deb duo qildim. Chunonchi Alloh taolo turmush o'rtog'imga qutilmagan yerdan yaxshi ish ato etdi. Endi bu juftlik birgalikda chanda berishadi. Lahordan Tahrika Jadid chandasi bo'yicha ayollar kotibasi yozadi: Wapda Town jamoatining bir a'zosi 1,5 yildan beri nafas yo'llari kasalligiga mubtalo bo'lgan edi. Jamoat markazi tomonidan kelgan kishining ish safari mobaynida u ayol o'zining Tahrika Jadid chandasiga yana 50 ming rupiyani qo'shdi. Alloh taolo unga katta fazl marhamat ko'rsatdi. Muolaja qilinishiga qaramay, xastaligi qayta-qayta xuruj qilar edi. Endi yil yakunida u to'liq sog'ayib ketgan. Gambiyadan Amir sahib yozadi: Jara Esteski qishlog'idan bir do'stimiz Tahrika Jadid chandasini muntazam to'lar edi. Yaqin orada ularning qishlog'ida hayvonlarga tegishli bir kasallik tarqaldi. Shu bois butun qishloqliklarning hayvonlari o'la boshlagan. Taxminan barcha kishilarning hayvonlari o'ldi. Biroq Somiya sohibning bitta ham hayvoni o'lmadi. Qishloqliklar undan: "Sizning hech bir hayvoningiz o'lmadi. Buning nima xosiyati bor?" deb so'rashdi. U dedi: "Men har yili o'z hayvonlarimdan birini sotib, chandani to'lab qo'yaman. Uning barakasi tufayli Alloh taolo hayvonlarimni kasallikdan saqlagan." Shunda qishloqdagi yana 7 ta Ahmadi Tahrika Jadid chandasini to'lab qo'ydi. Ular qarasalar, ular hayvonlari sog'lig'i ham yaxshilana boshlandi. Vaholanki hayvonlar varachi bu kasallikdan hech bir hayvon omon qolmaydi deb aytgan edi. Bir necha kunlar o'tgandan so'ng hayvonlar varachi yana kelib, hayvonlarni tekshirgach shunday dedi: "Sizlar qanaqa muolaja qildingiz? Barcha hayvonlar sog'ayib ketgan." Shunda qishloqdan bir kampir chanda chekini olib kelib ko'rsatib shunday dedi: "Bizning muolaja qilish usulimiz mana shunday." Shunda vrach qattiq hayratlandi. Yana men ham jamoat to'g'risida o'qib chiqaman dedi. Chunonchi unga ko'p sonda jamoat adabiyotlari berildi. Demak, qaranglar, uzoq joylarda ham qanday qilib ularning iymon va ixlosi rivojlanmoqda. Ularning ana shu ixlos hamda iymoni hamda Alloh taolo va'dalariga tavakkul boshqalarni ham islom to'g'risida o'ylashga majbur qilmoqda. Alloh taolo bular barchasining iymon va ishonchini oshirib turaversin. Doimo ularga o'zining mehr muhabbat ko'zi bilan qarasin. Alloh taolaning fazl va marhamatlari voqealarini aytib berganimdan so'ng noyabr oyining boshida Tahrika Jadidning yangi yili e'lon qilingani kabi yangi yilni e'lon qilib,
o'tgan yilning ba'zi statistik ma'lumotlarini taqdim etaman. Joriy yil Tahrika Jadidning 85-yili boshlanmoqda, balki 1-noyabrdan boshlangan. 84-yilida Alloh taolo qilgan fazl marhamatlari hisobotlari quyidagicha. Kelgan hisobotlar bo'yicha ixlosmandlar 12,179 milliondan ko'proq funt mablag'ni qurbonlik qilishiga kuch-quvvat topishdi. O'tgan yilga nisbatan Alloh taolaning fazl marhamati bilan 212 ming funt ko'proqdir. Dunyodagi og'ir sharoitlar hamda ko'pgina mamlakatlarning pul qadri tushganiga qaramay, Alloh taolo shuncha qurbonlik qilishga kuch-quvvat ato etdi. Umumiy to'lov bo'yicha Pokiston doimo birinchi o'rinda bo'ladi. Undan tashqari Germaniya birinchi o'rinda, Britaniya ikkinchi o'rinda, Amerika uchinchi o'rinda, Kanada to'rtinchi, Hindiston beshinchi, Avstraliya oltinchi, Yaqin Sharqdagi bir jamoat yettinchi, Indoneziya sakkizinchi, G'ana to'qqizinchi o'rinda va Yaqin Sharqdagi yana bir jamoat 10-chi o'rindadir. Jon boshi jihatidan to'lov bo'yicha birinchi Shveysariya, ikkinchi Amerika, uchinchi Angliya, keyin Avstraliya, Singapur, Shvetsiya, Belgiya, Kanada va Finlandiyadir. Afrikadagi mamlakatlar ichida umumiy to'lov bo'yicha o'zgacha hissa qo'shgan jamoatlar G'ana, Nigeriya, Gambiya va Tanzaniyalardir. Umumiy ishtirok etuvchilarning sonini ko'paytirishiga ham e'tibor qaratilmoqda. Alloh taolo fazl marhamati bilan joriy yil 1,717,000 nafar jamoat a'zolari bunda qatnashdilar. O'tgan yilga nisbatan 117,000 nafarga ko'paygan. Yangi ishtirok etuvchilarning ko'proq soni Afrika mamlakatlariga to'g'ri keladi. Ulardan Niger, Gambiya, Benin, Burkina Faso, G'ana, Nigeriya, Kamerun, Kongo Kinshasa, Liberiya, Marshish hamda Cote d'Ivoiredir. Yirik jamoatlardan Indoneziya, Germaniya, Hindiston, Pokiston, Kanada, Amerika, Norvegiya va Malayziyalardir. Birinchi daftarda ishtirok etganlar soni 5927 nafardir. Moliyaviy qurbonlik jihatidan Pokistonning yirik rayonlari ichida Lahor birinchi o'rinda, Ravva ikkinchi o'rinda, Karachi uchinchi o'rindadir. Ravva aslida rayon emas, bir shahardir. Ammo rayonlar ro'yxatiga qo'shiladi. Bulardan tashqari ko'proq qurbonlik qiluvchi rayonlar Sayalkot, Sargodha, Gujarat, Gujranwala, Umarkot, Hyderabad, Narowal, Mirpur Khas, Toba Tek Singh va Mirpur Azod Kashmirlardir. Umumiy to'lov jihatidan ko'zga ko'ringan jamoatlar quyidagicha: Islomobod, Defense Lahore Amirligi, Township Lahore Amirligi, Aziz Abad Karachi, Peshawar Amirligi, Gulshan Abad Karachi Amirligi, Karimnagar Faisalabad, Quetta, Nawab Shah, Bahawalpur va Okadalardir. Germaniyaning birinchi 10 jamoati quyidagicha: Neuss, Rodermark, Pinnenburg, Mahdiabad, Kiel, Florensheim, Koblenz, Weingarten, Cologne va Kollenberg. Mahalliy amirliklar bo'yicha birinchi 10 jamoat quyidagicha: Hamburg, Frankfurt, Marfelden, Grasgau, Dizenbach, Wiesbaden, Mannheim, Richelstadt, Offenbach va Darmstadtdir. Umumiy to'lov bo'yicha Angliyaning birinchi 5 mintaqasi London B, London A, Midlands North, East va Southdir. Angliyaning to'lov jihatidan yirik 10 jamoat quyidagicha: Fazal masjidi birinchi o'rinda, keyin Worcester Park, Birmingham South, New Malden, Bradford North, Islamabad, Birmingham West, Glasgow, Gillingham va Skintawlardir. Kichik jamoatlar Spain Valley, Swansea North,
वेल साउथ फील्ड व एडनब्रादर थोलाव जिहतन ब्रिंचे बेशता हदूद साउथ वेस्ट मिडलैंड्स इस्लामाबाद नॉर्थ ईस्ट व स्कॉटलैंड लार्दर umumi thola boyunca Amerika'nın cemaatler tertibi kuyuda geçe. Oshkosh, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, York, Central Virginia, Georgia, Atlanta, Los Angeles, East Central Virginia ve Florida'dır. Tolab ciheteden Kanada'nın mahalli amirlikleri kuyuda geçe. Brampton, Vaughan, Peace Village, Vancouver, Weston ve Mississauga'dır. Tolav ciheteden Kanada'nın beşte köprak kurbanlık kılgan cemaatları kuyuda geçe. Edmonton West, Durham, Hamilton South, Bradford ve Saskatoon North'dır. Hindistan'ın kurbanlık ciheteden 10 tayyirlik cemaatları Qadian, Hyderabad, Telangana, Patparem, Kerala, Chennai, Tamil Nadu, Calicut, Kerala, Bangalore, Karnataka, Kolkata, Bengal, Pengadi, Kerala'dır. Vilayetler tertibi kuyuda geçe. Kerala, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi ve Maharashtra'lardır. Umumi tolav ciheteden Avustralya'nın 10 cemaati Castle Hills, A-City, Canberra, Perth, Melbourne Long, Warm, Mosden Park, Adelaide, South Brisbane, Logan, Brisbane ve Pigmenton'dır. Canbaşı ciheteden tolav boyunca cemaatler tertibi kuyuda geçer. Tasmania, A-City, Canberra, Castle Hills, Darwin, Mosden Park, Melbourne, Sydney City, Perth, Camp, Belltown ve Parramatta'lardır. Allah Teala barcha kurbanlıklar, kılıçlarının mal ve canlarına çeksiz barakat etsin. Adamlar iş safaram ahvalı boyunca bayan etişimne kutşadı. Une Xudo xolasa keyingi Cuma xutbasida aytib beraman. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر